Judayam ko'p ayollarimizni qiynab keladigan женский muammolarga endi NL kompaniyasida yechim bor. Aynan Donna Bella va Biatron mahsulotlarimizdan siz o'zingizni sog'lig'ingizni judayam chiroyli tarzda yo'lga qo'yib olsangiz bo'ladi. Biatron va Donna Bella choyimiz, bilasizlarmi, nimalarga foyda? Kista miyomalarda hech qanaqa jarrohlik yo'lisiz kista miyomalar so'rilishiga yordam beradi. Sistit alomatlarida, eroziyalarda, hop, farzandga tayyorlanayotgan onalarimiz uchun aynan mana shu Donna Bella va Biatron mahsulotlarimiz va hayz oldi qizlarimizda kuchli og'riq va yosh bolalarimizda siyib qo'yish holatlarida aynan mana shu mahsulotlarimizni man tavsiya qilaman. 100% emas, 200% natija beradi. Bu sinovdan o'tgan bu mahsulotlarimizni man tavsiya qilaman. Shunaqa muammosi bo'lgan klientlarimizga judayam zo'r yechim olasizlar.